Assalomu alaykum, Farg'ona Terak bozori obunachilari. Xudo xohlasa, biz ishlarimizni boshlab olganmiz. Bugun sizlarga arradan chiqqan to'sinlarimiz va yumalaq kurukli to'sinlarimiz narx-navolarni yoritib beramiz. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qumtepa Terak bozorida joylashgan. Оптом narxlarda biz birinchi qo'lmiz. Xudo xohlasa, inshaalloh ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz. YouTubedan, Instagram orqali ko'rib kelgan obunachilarimizga chegirmalarimiz va доставка larimiz bor. Birinchi arradan chiqqan to'sinlarimizni narx-navolarni yoritib beramiz. Ko'rib turganlaring 7 ga 15 to'liq razmerda mana. Yangi yuklarimiz chiqyapti, xudo xohlasa 7 ga 15, uzuni 4,5 metrli. Buni narxini 130 ming so'mdan qilib beramiz donaga. Keyin buni 4 metrligi bor. 7 ga 15 bu ham mana. Xudo xohlasa juda ham zo'r chiqib yuborgan. Razmerlari ham to'liq. Bu 4 metrlisi. Buni 110 ming so'mdan qilib beramiz. Endi xuddi mana shularda 7 ga 13 bor. U yangi terilyapti. 7 ga 13 uzuni 4,5 metrlilarimizni 110 ming so'm. 4 metrli 7 ga 13larimizni 90 ming so'mdan qilib beramiz. O'shalarni ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Bu 4 metrli o'sha 7 ga 13 90 mingligi. Mana 4,5 metrli mana. Hozir yuklar terilyapti, bular ustida narsa turibdi, yangi chiqyapti. 4,5 metrli 7 ga 13larimizni 110 ming so'm qilib beramiz. 3,5 metrlilarni 70 ming so'mdan, 3 metrlilarini 60 ming so'm, 2,5larini 50 ming, 2 metrlilarni 40 ming so'mdan qilib beraveramiz 7 ga 13larimizni. Keyin 12 ga 4 strapilaga chorqirralarimiz bor mana. Holatlari juda ham zo'r chiqqan. Bular narxini 50 ming so'mdan qilib beramiz. 4 metrlilarini 12 ga 4, bu ham jupli deyiladi, murlatga 40 ming so'mdan buni qilib beramiz. 3 metrligini 30 ming so'm, 2,5ini 25 ming so'm, ikkisini 20 ming so'mdan qilib beramiz. Endi to'sinlarni ustiga vassalarimiz bor. Garbil vassalarimiz. Garbil vassalarimizni kvadratlarini qilib beramiz. Birga bir joyda yopadi. Xudo xohlasa juda ham zo'r chiqqan. Mana yangi chiqqanlari ham bor. Qalinligi ham qalin. Keyin 10 ming so'mdan vassalarimiz ham bor. 10 ming so'mdan mana 2 metrli shox vassalarimiz bor. Bularni ham kvadratini 10 ming so'mdan qilib beramiz. Bu akkan joyga jicha qo'shib olinadi. Misol uchun 100 kvadrat joyingiz bo'lsa, 120 yoki 110 kvadrat qilib olishingiz kerak bundan. Mana bu vassalar birga bir yetaveradi, xudo xohlasa. 2 metrli lapet vassalarimiz bor keyin mana. 2 metrli lapet vassalarimizning holatlari juda ham zo'r. Bular kvadratini 17 ming so'mdan qilib beramiz оптом narxlarda. Rekalarimiz bor keyin. 3 metrli, 4 metrli rekalarimizni metrini 4 ming so'mdan qilib beramiz. Kalta rekalarimiz metrini 3 ming so'mdan qilib beramiz. 4,5 metrli murlat so'ragan kukalarimizga 12 ga 4, 4,5 metrli murlatlarimiz ham bor. Bular narxini 50 ming so'mdan qilib beramiz. 5 metrli strapilamiz ham bor edi, uni оптом ga chiqarib yubordik. 70 ming so'mdan 5 metrli strapila sotyapmiz. Endi arradan chiqqan to'sinlarimizni narx-navolarni yoritib bo'ldik. Yumalaq kurukli to'sinlarimizga navbat. Xudo xohlasa Mirzaterakdan chiqqan, Ko'kterakdan chiqqan mana yumalaq to'sinlarimiz bor. Holatlari juda ham zo'r. Xudo xohlasa ko'rsatayotgan narsalarimiz hammasi Mirzaterak, ichida Kalifor degan narsa yo'q. Bu ko'rib turganlaring 6 metrli yumalaq kurukli to'sinimiz. Bular donasini 200 ming so'mdan оптом ga qilib beramiz. Xudo xohlasa holatlari juda ham zo'r. Nechta desalaring bor bundan. Keyin 5 metrli средний to'sinlarimiz bor. 5 metrli средний to'sinlarimiz ham xudo xohlasa yaxshi chiqqan. Uch ko'tlari bir xilda. Bularni donasini 160 ming so'mdan qilib beramiz. 5 metrli keyin baquvvat bir xildaligi bor, o'shani ham ko'rsatib o'tamiz. 5 metrli baquvvat подборный to'sinimiz. Holatlar juda ham zo'r. Qup-quruq sira zavodi tashaverasiz. U to'g'rida yangi chiqayotganlari ham bor, o'shani ham bitta ko'rsatib qo'ying. Yangi chiqqanlari ham bor. Bular donasini 190 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 4,5 metrlik средний to'sinlarimiz bor. Mana 4,5 средний to'sinlarimizni donasini 120 ming so'mdan qilib beramiz. Uch ko'tlari bir xilda mana. Lesti muyumi xudo xohlasa. Hali ko'ti yo'g'on bo'lib, uch ingichka emas. Uch ko'ti ham bir xilda. Xudo xohlasa juda ham zo'r chiqqan, holatlari ham yaxshi. 2 qarichdan jicha oshiqroq kelaveradi. Eng kichkinasi ham 2 qarich chiqaveradi bularga. 120 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 4 metrli средний to'sinlarimiz bor, 80 ming so'mdan mana. 4 metrli nariyada ham ko'prog'i bor, o'shani ko'rsatamiz. Mana xudo xohlasa nechta desalar ham bor, bularni ham 80 ming so'mdan qilib beramiz. Qup-quruq narsalar. Keyin 3 metrlilari bor. 3 metrli to'sinlarimiz ham bor. 3 metrli to'sinlarimizni donasini оптом narxlarda 50 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 18 ga 18, 20 ga 20 xarilarimiz bor. Uzuni 5 metr, 6 metrlilari bor. Ularni metrini 100 ming so'mdan qilib beramiz. Yangi yuklarimiz ham chiqyapti. Ertaga terilib bo'ladi. Quruq to'sinlarimiz bor keyin 5 metrli. Juda ham shikanan bo'lib qurigan. Bularni ham 160 ming so'mdan qilib beramiz оптом narxlarda. Сразу olib tashlayverasizlar. Sarroblarimiz endi. 6 metrli sarroblarimiz juda ham zo'r, qalamchalari bor. Buni oldida truba ham xijolat. Xudo xohlasa, holatlar juda ham zo'r mana. Bir haliginda ham sotdik. Qolgani. Bularni donasini 80 ming so'mdan qilib beryapmiz оптом narxlarda. Nechta desalaring bor mana, necha pachka desalaring. Endi bundan sal ingichkaroq стропила opi bor. Mana 50 ming so'm bular. Оптом ga berayotgan narximiz 50 ming so'mdan bularni qilib beraveramiz. Holatlar juda ham zo'r. Keyin 4 metrli lagalarimiz bor mana to'g'rida. 4 metrli lagalarimizni 40 ming so'mdan qilib beramiz. 5 metrli sarroblarimizni 60 ming so'mdan qilib beramiz. Ana shu 4 metrlidan sal ingichkaroq ustun kashshiylarimiz bor. Ularni 18 ming sotyapmiz. Undan qolmay qoldi. Xudo xohlasa, eng оптом narxlarda birinchi qo'l. Kimga shunaqa sifatli terak mahsulotlari zaril bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Afishalarda ham yozib qo'yganmiz. 90 631 72 72 nomerdamiz. Ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar.